doimiy suhbatdoshlarimizdan yana birlarini biz studiyamizga taklif etmoqchimiz. Demak, Sardor serial orqali sizu bizga tanish bo'lgan qadrdon chehra sohibi, dublyaj aktyori va rejissyori Shomahmud Shorasulovni studiyamizga chorlaymiz. Marhaba. Assalomu alaykum. Ko'pchilik tomoshabinlar sizni o'sha Sardor filmidan keyin yo'qotib qo'yishdi. Chunki aynan o'sha film orqali juda ham ko'p muxlislar orttirdingiz. Juda ham ko'p muxlislar yaxshi ko'rib qolishdi, eslab qolishdi va qaysidir ma'noda o'sha birgina rolingiz, o'sha obrazingiz ko'pchilikni esida butun umrga muhrlanib qoldi. Keyin nega davom etmadi? Avvalo bu film mashhur bo'lgani va jumladan mani rolimni tomoshabinlarga manzur bo'lgani sababi bu o'zi o'sha paytda juda bir o'z vaqtida qilingan, dolzarb mavzuda olingan, vatanparvarlik ruhini xalqqa, yoshlarga ayniqsa singdiradigan yaxshi film bo'lgan. Jonajon O'zbekistonimning nurli istiqboli uchun, uning davlat manfaatlari va mustaqilligining himoyachisi bo'lishga qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman. Agar men ushbu tantanali qasamyodimni buzsam, qonunlarda belgilangan jazoga va xalqning nafratiga mubtalo bo'lay. Yaxshi ssenariy bo'lgan, yaxshi ijodiy guruh jamlangan. Taklif bo'lganda qani bir o'zimni sinab ko'ray deganman. Lekin unaqa o'zimni kino aktyori, yo'q, xohlamaganman deya olmayman, xohlab borganman albatta, lekin o'zimni kino aktyori deb hisoblamayman. Bu bir hayotimni bir bosqichi. Shomahmud aka, sizni juda ham ko'p hamkasblar juda ham talabchan rejissyor deb bilishadi. Tan olish kerak, bugungi kun ko'pgina rejissyorlarga talabchan aktyor emas, ko'proq itoatkor aktyor kerak. Ya'ni demoqchimanki, rejissuradagi talabchanligingiz aktyorlik borasida ham bor bo'lsa kerakki, siz shu qadar rollarni, takliflarni qabul qilmagansiz. Qattiq chig'irig'dan o'tkazdingizki, undan keyin boshqa rol ijro etmadingiz. Yo, juda agar hozir menga juda takliflar yog'ilib ketganman, hammasini rad qilganman desam, noto'g'ri. Lekin bo'lgan ko'p. Bir ikkita arzimas takliflar bo'lgan, lekin men haligi anaqada mahallada du-du gap deb yaxshi gap aytadi-yu, qahramoni. Haligi o'rtamiyona qo'shiqchi bo'lgandan yaxshi ishchi bo'lgan yaxshi deydi, o'shaning uchun o'rtamiyona aktyor bo'lgandan ko'ra yaxshi. Demak, oddiy kichik obrazlar dublyaj rejissyori bo'lishi, o'sha paytda men o'zimni dublyajda topib ulgurgandim. Shu kasbga o'zimni bag'ishlashga qanaqadir qaror qilgan paytim bo'lgan, shuning uchun men uncha intilmaganman. Menimcha o'sha inson qaysidir bir ishni boshlasa, u jarayonda bo'lsa va o'sha ishdan mazza qila olsa, o'zini ruhi taskin topsa, shu ishda boshqa narsa ko'zga ko'rinmasa kerak. Nurmuhammad aka, sizda ham shunaqa-ku, o'sha radiodagi to'g'ri aytdilar. Oladigan o'sha to'g'ri. O'zlarini boshqa yerda bo'lmagan. O'zlarini biladilar, qaysi ishda kuchliliklarini. Bo'ldi, ortiqcha xuddi internet singari. Bir vaqtning o'zida ko'plab katta megabaytli saytlar ochilsa, baribir 9 tasi ilinib yotadi, qaysidir ham oldinga tortish bo'lmaydi. Undan ko'ra hamma kuchni bittaga berish kerak va o'tirib chiqadi. Mana shu to'g'ri prinsip, darvoqa juda dolzarb prinsip bu. Juda ham. Uni ham qilish, buni ham qilish modaga chiqdi-ku, trendda ekan bugun. Buni ham qilib kerak emas. Bo'ldi, Alloh shuni berdi, shuni rivojlantir. Sani xalq shu bilan tanidi. O'shanga o'shani yana ham kuchliroq chiqarishga harakat qilishimiz kerak. Men bo'ldi, zamokdaman, stop. Yo'q, albatta. Keng doirada suhbatlanish kerak bo'lgan mavzular. Yanada xursand bo'lamiz, Shomahmud aka. Eshitishimizga qaraganda, shu serialni o'zingiz tomosha qilishni unchalik ham xushlamas ekansiz. Birinchidan, o'zim ishimdan qoniqmagan joylarim ham ko'p bo'lgan. Va kesib tashalgan, qaychilangan joylar ko'p bo'lgan. U nima deydi? Muhim qismlarmi? Muhim. Asosiy o'sha qahramonni, o'sha ochib beradigan xarakterini, dunyoqarashini, uni bir fe'l-atvorini va o'sha filmdagi voqealar bilan bog'liq bo'lgan, uni qarori bilan bog'liq bo'lgan, o'tga kelishi va o'tdan bir ketmoqchi bo'lgan
bilim yurtini tashlab ketmoqchi bo'lgan qarori bilan bog'liq joylari bor edi, ular kesilib ketgan. Shuning uchun endi tomoshabinlar ko'pincha sezilmaydi deyishadi, lekin agar to'liq varianti efirga berilsa, bu bekorga olinmagan u sahnalar hamma bunga ishonch hosil qiladi. Mana bugungi kun dublyajiga siz endi ancha yil bo'ldi ishlayotganingizga ustozsiz, baribir ko'rib, qarab, shuncha ijodkorlar bilan birgalikda ishlab baho berasiz o'zingiz atrofdan qaraganda necha baho qo'ygan bo'lardingiz? Bu davrni bu hozirgi bugungi kunimiz bilan bog'liq hodisadir. Ayblab ham bo'lmaydi, yomonlab ham bo'lmaydi. Yoshlar eng muhimi, yoshlarda shu kasbga, shu sohaga qiziqish kuchli. Muhabbat bor. Ha. Sabr bilan, toqat bilan intilib, qidirib, mana o'zimga ham ko'p murojaat qilishadi. Endi doim ham imkon bo'lmaydi. Oldingidek qani endi o'sha sharoit bo'lsa o'zbek filmida o'sha ishlangan paytda kun mobaynida kelib o'tirishgan, ertalabdan kechgacha birgalikda ishlashgan, bu yerda kutib o'tirib, vaqti kirib ko'rib o'tirishgan ustozlarning ishini haftalab yozilgan bitta film, ana shunaqa sharoitda kirib biroz menga e'tiborgin, assalomu alaykum deyorgin deyishgan. Imkon berishgan. Imkon berishgan. O'shalarni shunaqa qilib, endi chunki dublyaj maktabi yo'q, institutda dublyaj degan fakultet yo'q. Uni o'rgatib bo'lmaydi, faqat tajribada albatta. Ko'rib, biz ham mana ko'rib o'rganganmiz. Bizning yutug'imiz o'sha o'zbek filmida ijod qilgan ustozlarimiz, professional aktyorlar televideniyaga kelishgan. Bizda dublyaj boshlangan paytda va biz hech qanaqa bir tajribasiz o'tirib, ularning ishini, ularning ishlashini kuzatib o'tirib, shu yillar davomida o'rganganmiz. Jarayonlar. Shu mana hozir nimadir agar bo'lsa, hozir bugungi dublyaj nimadir yaxshi tomoni bo'lsa, ustun tomoni bo'lsa, faqat shu ustozlarning xizmati deb bilaman. Voy, kechirasiz. Uzr. Ha, yana o'sha filik. Uzr, ataydan qilganim yo'q. Uzr. Oh, Malikka atdi. Meni kechirasiz. Bu nimasi, filik? Nima? A, bumi? Bu hafta bo'sh. Ishimizni ancha yengillashtiradi. Mana bir ko'ring, bittalab terish hojati yo'q. Bunga hozir vaqtimiz yo'q. Doim shunaqa, hech qachon hech narsaga vaqtimiz bo'lmaydi, chunki butun yoz terim bilan bandmiz. Bu ixtiroim ish jarayonini tezlashtiradi. Uf, yana ixtiromi? Ha, bittasi shaxsan siz uchun. Bo'lajak qirollikcha o'z yerlarini ko'nglitsagan paytda ko'zdan kechirish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Nima? Oddiy yaproq bilan shudringni olamiz va qarabsizki, teleskop ham tayyor. Mana. Radio boshlovchilarda ohang bo'ladi. Dublyajda uni olib tashlash ularda murakkab deb e'tiroz bildirishadi. Sizni bunga munosabatingiz qanday? Endi sezganmisiz buni? Endichi masalan, 100% bu baho hammaga berib bo'lmaydi bunaqa baho. Chunki har xil masalan diktor bo'lib turib ham, radioda ishlab turib ham dublyajda yaxshi ishlagan odamlar bo'lgan. Lekin men bitta kichkina misolni aytaman, Dilfuza Yusupova. Biz men o'sha televideniyaga kelganimizda o'sha nima deydi? O'sha eng gurkirgan paytlari Dilfuzaning o'sha efirlarga chiqib, chunki bolalikdan Dilfuza dublyajga qatnaganlardi. Yosh qizchalarga ovoz berganlar, ustoz san'atkorlar bilan ishlaganlar. Lekin borib-borib endi dublyajda uzilish bo'lib qoldi-yu. Ular endi shu menga o'xshab hali men dublyajga berilgandek ular ham suxandonlikka o'zlarini bag'ishlab dublyajdan chetlashdilar va bir muddatdan keyin sinab ko'rdik, ishlab ko'rdik. Sezildi shu narsa lekin Dilfuza Yusupovada qanaqadir bor, qanaqadir nadir rus tilida aytiladi-yu, monotonnostga o'xshagan bir ohangga qolib-qolibga tushib qoladi. Bir xil narsalarni qolibda o'xshadi-yu diktorlar. Men hamma diktorlar haqida gapirmayapman. Misol, u mana deydi bir xorij xabari bo'ladimi, axborot bo'ladimi, yo bir sevgi muhabbat haqidagi she'r bo'ladimi, bir qolibga solib qo'yadigan suxandonlar ham bo'lgan. Men bu haq hamma haqida aytmayapman. Endi uning uchun odam uzilib qolish kerak emas ishdan. Muhammad aka, mana o'zingizni, ovozingizni minglab, millionlab insonlar yaxshi ko'rib eshitishadi. Siz ham yaxshi ko'rib eshitadigan radio boshlovchingiz bor. Hozirda. Hozirda. İşte qiyin savol ko'p bu. Nahot eshitmaysiz. Yo, eshitaman radio boshlovchilar. Yo'l-yo'lakay eshitasizmi hech bo'lmaganda? Yo, miriqib, mazza qilib, intilib.
biror kimni eshitasizmi deb savol qo'yilsa, bu boshqa savol. Lekin miriqib zo'r deb eshitish u boshqa savol. Sog'inib. Xo'p, unda ikkalasiga ham javob bering. Yaxshilar ko'p. Yaxshilar. Zo'rini eslay olmayapman. Mana zo'ri bo'ladi-ku, mana yaraqlab turgan olmosmi? Yaxshilar bor, lekin mana professional boshlovchilardan Nazira Inoyatova. Necha yillik tajribaga ega? 88-yil pioner ertaliklarini olib borganlar. Radioni professional, suhbatlarni zo'r o'tkazadilar. Zo'r. Nazira opa ham o'ziga xos dunyosi bor. Endi juda sanoqli, o'sha zo'rlar bo'lsa ham sanoqli. Bizni kuzatuvchilar orasida, tomoshabinlar orasida, yoshlar orasida dublyaj san'atiga, boshlovchilikka qiziqadiganlar bo'lishi mumkin. Ularga bir hayotiy tajribadan kelib chiqib, ikki og'iz tavsiyalarni bersangiz. Nimaga radio boshlovchilar ko'p-u, o'sha odamning yuragiga jiz yetib boradigan bir ovoz lakam. Dublyajda ham shunaqa. Nimaga? Bu hamma sohada shunaqa. Mana tele boshlovchilarning orasida ham men kuzataman. Maqsad eng muhimi nima maqsad bilan qilinyapti bu ish? Kimdir pul topish uchun keladi dublyajga. Kimdir ovozim chiqsin deb keladi, ovozga mahliyo bo'lish uchun keladi. Kimdir qalb rohati. Kimdir mana radioda ham shunaqa-da. Ko'pincha radio boshlovchilar, men ayblamayman, tirikchilik to'ylarda boshlovchilik qilishadi-da. Ovozim ommalashsa to'yda to'ylarim ko'p bo'ladi. To'ylarim ko'p bo'ladi deydi. Tele boshlovchilarda bu undan ham ko'proq. Maqsad nima? Maqsad odamni eta oladigan gapi bo'lishi kerak, ichida dardi bo'lishi kerak. Shu narsa bo'lsa, u o'zini muxlisini topadi. Men hozir radio boshlovchilar deganda hozir to'g'risi o'zim ham radio eshitmay qo'yganman, o'ylanib qoldim, kim aytish mumkin? Hamma sohada xudodan yuqqani bo'lmasa, u o'rta miyona bo'lib, adashib kirib qolganga o'xshab yuraveradi-da. Yarq etib chiqmasdan. O'zingizga, ovozingizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Mening Yurtim telekanali va Omonomon dasturidan ajoyib sovg'alar bor. Rahmat. Va bu sovg'alar o'z egasini topdi degan umiddamiz. Chunki bebaho kitoblar. Oo, super. Men hozir ko'zim tushgan edi mana kitoblarga. Rahmat. Bundan ortiq sovg'ani kashf etish super-ku bu. Shamahmud aka va Muhammad aka, xush kelibsiz. Juda ham xursand bo'ldim. Eng muhimi bu lahzalardan sizni muxlislaringiz. Rahmat. Juda ham katta zavq olishdi hayotingizga, ijodingizga, har bir lahzadagi o'sha lahzalaringizga baxt sog'inib qolamiz. Ming rahmat, ming rahmat sizga. Umringiz ziyoda bo'lsin. Rahmat. Katta rahmat.